Bir odam Alloh bilan bir ishni boshladi. Alloh uchun boshladi. Allohning rizosi uchun boshladi. Yaxshi bo'ldi. Vaqt o'tdi, ishi yurishdi, hurmati oshdi, qo'lida katta boylik yig'ildi. Endi qanaqa bo'ladi? Endi niyat qanaqa bo'ladi? Bu ishga kirishayotgan paytdagi niyati bilan turadimi yo unutib qo'yadimi? Demak, agar unutib qo'ysa, nima deydi? Bir mansabga o'tirayotganda yaxshi niyat bilan o'tiradi. Mana shu xalqimga foydam tegadi, xalqni qiyinini yengillashtiraman, og'irini yengil qilaman, mashaqqatini bir oson qilaman deb kirishadi-da, mansabga o'tirgandan keyin, kursiga o'tirgandan keyin qo'lida avval bo'lmagan dunyo, qo'lida avval bo'lmagan mansab yig'ilgandan keyin esdan chiqarib qo'yadi. Demak, ishiga rostgo'y holida kirdi, endi undan kazzob holida chiqdi. O'shuning uchun aytdik-da, bu eng xatarli o'rin. Bu oyatda muhim va xatarli mavzu ko'tarilyapti. Kirayotganda qanday pokiza niyat bilan kirgan bo'lsangiz, rostgo'y bo'lib, chiqayotganda ham shunday chiqing. Demak, ulug'vorlik, rostgo'ylik bir ishga qanday holda kirishing emas, balki undan qanday holda chiqishingda ekan.